chiqmaganda zapasni variant degan o'sha momentiga men aytib o'tmoqchimanki, bunaqa ish qachon bo'lmagan. Chunki tilingiz og'rimasin degan maqsadda. Nimaga Alfons deyishyapti? Hammasi aka, sabab aka. Men to'g'risini ashinga tushunmayapman. Lekin mushuk bas to'g'rimi? Erkak bilan erkakka uylanmagansiz deb o'ylayman aka. Yo'q, bu mushuklar sen bo'lasan-da deyapti. Men bu tushunmadim nimasi. To'g'risi adashib yozibdi bu chat nima. Birinchi yozishni o'rganmoqsan. G'iybat qilmay. Ya, o'tgan safarsiz mana aldabsiz to'masan. Yo'q, men u haqiqiy alf nima alf. To'xtang, men o'qiyman. Men asa. Yo'q, to'g'risi. Negativchilar endi. O'qiraymi aka? O'qiray, menga farqi yo'q. Bo'lsa nega endi? Xafa bo'lish yo'qmi? Yo'q, men endi u siz konfet basmisiz? Yo'q, men konfet basman. Nima degan so'z? Konfet. Shitdan. Shou-biznesda o'shanga qo'shilaman. Suyaz deb turib, уже nimani nazarda tutyapsiz? Zuhra Solievani suyazlarimi? Yo'q, Zuhra Solievani. Zuhra opa bilan ajrashganingizga afsuslanasizmi aka? To'g'risi, erkakcha gap. Yaqinda kalta yebsiz deb eshitdim aka. Zuhra Solievani aynan nimalaridan, fanatlaridan hali intervyu chiqqandan keyin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan men Shuhrat Esanov, do'stlar. Bugungi temamiz yana ko'rib turibsizlar, yana shu Zuhra Solievani eri, tashniya sobiq xo'jayini Farruh aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz yana aka. O'tgan safar ofisingizga boruvdik, prosta ofisingiz qorong'iligi uchun mana bizni dargohimizga taklif qildik. Aynan bugun Zuhra Solieva haqida ham gapirib o'tib ketadi Farruh akam. Также Farruh akam bilan bir intervyu qilaylik aka deb chaqiruvdim. Aynan nima sababdan ijodni to'xtatib qo'ydi, mana kinolarda nimaga olmayapti, kinolarga tushmayapti degan vajlarni qilgan holatda Farruh akamga yuzlandi. Farruh aka, shuncha mana Zuhra Solieva bilan mana ajrashganingizdan beri ijod qilmadingiz. Значит, mani tushunishim bo'yicha sizni ko'targan inson Zuhra Solieva bo'lib qolyapti degan fikr menda uyg'onib qoldi-da. Shunga yana boshlayman. Yo'q, yo'q, boshlangan yo'q. Shu fikrim to'g'rimi yo noto'g'rimi shunga aka? Oddinlik aka. Assalomu alaykum yana hammaga bir bor. Endi ijod qilmagan sababi ko'p. Men bu Zuhrada hech qanaqa Zuhraga atnashsa qilmaydi, men ijoddan. O'shanda ham qilmagan, aytganman. O'sha birinchi intervyuda aytganman, hech qanaqa kassatsiya qilmaydi unga. Men ijod qilmagan sababi men Moskvaga uchib ketdim. Moskvada bir yil yurdim. Endi nima deydi? Ajrashganingizdan keyin. Ajrashgandan keyin shunday bilet olib uchib ketdim. Boray dedim. Hali nima edi? Miyani almashtirib, hali qovoq olib, hammadan uzoqlashib uchib ketdim, ketib yubordim xullas. O'shaning uchun ijod qilmadim. Svoboda deb ketgandingizda. Hali nima qamoqda yashayotgizmi? Zuhra Solievani bilan yashay turgan paytingizda. Yo'q, qamoqda emas, endi nima deydi? Просто men o'zim Moskvaga sababi ichimdagi niyatim Moskvaga borib, Moskvada Moskvani zabt etish edi. Nimasini? Shou biznesga kirmoqchi edim o'zim. Moskva. Nima bo'lmadimi? Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, lekin bir ikkita o'sha yerda ham baribir любой joyda ham hali konkurensiya dushmanlar bo'lar ekan. Любой joyda o'sha yerda ham hali o'zimizni kerak bo'lsa o'zbeklarimiz hali nima edi, orqadan gapirib yomonlab ko'yladi xullas. Bir ikkita insonlar hali kavichka xolos ichida o'xshamadi mapti. Yo'q, o'xshadi, kastinglarga bordim, gaplashdim. Keyin chaqiramiz dedi. Endi o'zim bitta o'zimman. Связарым yo'q. O'zim ko'tarilaman dedim, o'sha yerdan shou-biznesga o'shanga qo'shilaman. Связ deb turib, уже nimani nazarda tutyapsiz? Zuhra Solievani связларыми? Yo'q, Zuhra Solievani, bitta Zuhra Solievani, вообще уже не причём. Yo'q, связ yo'q hatto deyapsiz. Endi связ deganim kanal kerak-da har bitta narsaga. Masalan, любой joyga ham kanal kerak. Endi men demoqchimanki, inson o'zidan bir baribir bitta sababchi bo'lib qoladi-ku. Masalan, любой sohaga bitta sababchi bo'lib qoladi. Sabab chiqib qo'yishadi. Tushunarli aka, qarang. Mana bitta narsa sababchi deyapsiz. Moskvadamisiz? Qanday birartasi chaqirmasdan o'zingiz boraverdingizmi? Men hech kim chaqirgan yo'q, men o'zim bordim, bilet oldim, chiqib ketdim. Kimlarga uchradingiz aka borib? Misol, kimlar bilan tanishdingiz, kimlar bilan gaplashdingiz aka?
Menda bitta Bandarenko, Vlad Bandarenko bor, o'sha bilan ko'rishdim. Rejissyor bor. Bitta Peter Sankt-Peterburgda rejissyor bor. Как раз o'sha ustozimizni O'zbekistonda shu ustoz Rustam Sagdiyev bitta tanish ekan. O'sha bilan Instagramda gaplashdim. Peterda ekan u rejissyor. Shunaqa men qiziqqanman dedim. Ну просто dedim, хочу проверить dedim, себя dedim, shu rossiyskiy kino fotograf shu biznesda tushmoqchiman deb tushuntirdim. Bo'ldi, kastingga chaqiramiz. Endi hatto bilasizmi qanaqa? Hatto agent bo'ladi-da. Hatto muzlaqali har kim konfetlarni olib borib, naqa yo'q hatto. Hatto talantsiz bo'lish kerak. Konfet nima degani aka u? Konfet degani endi mana o'tkazar so'rayman degandim, men konfet basman deganingizga, men to'g'risi nimaligini ham to'g'risi bilmayman bu konfet nimaligini aka to'g'risi. Konfet degani endi u. Siz konfet basmisiz? Yo'q, men konfet basman. Nima degani? Konfet degani. Konfet degani nima degani o'zi? Konfet degani bu shou biznes tilida ko'chadan kelgan odam, ko'chadan kelgan odam mana qiziqadi, pul berib kinoga tushadi. Mana pul berib? Ha, pul berib kinoga tushadi. Pul beradimi? Конечно, pul beradi. Endi u mehnatni ham qiladi, ham pul beradi. Mehnatni ham qiladi, pulni ham beradi. Nimaga deganda, ko'chadan kelgan inson o'qimagan, to'r yil o'qimagan, masalanda dramaturgdanmi yo milliydanmi, ну вообще aktyorlikka o'qimagan. Uni hech kim tanimaydi. Rejissyor ham, olayotgan rejissyor ham hammasi masalan, hozir chasni o'tib ketdi masalan. Olayotgan rejissyor ham uni ham o'zining sarf xarajati bor. Hamma yo'qdi, kameralarni prokatga oladi. Hamma yo'q, o'sha sponsorlik qilib ko'taradi. Bizda bo'laman degan inson. Bunaqalar juda ko'p. Lekin o'shanda ham eplab ketish bor. Eplab ketishi bor. Masalan, men 100 ming dollar sarflab qo'yishim mumkin. Lekin meni ichimda yo'qda bu narsa. Yo'q. Ha, pulga kelib taqaldingiz mana pulga 100 ming dollar sarflab qo'yishim mumkin deyapsiz. Mana misol qay darajada bu shou biznesga ali kinoga kirganda qancha pul bilan aktyor bo'lib ketaladi odam, o'qimagan odam, misol ali tushunmagan odam. Endi bu ham omadda, bu ham omad. Agar Alloh bersa nazarga tushib qolsangiz, el nazarga tushib bittada ko'tarib ketishingiz mumkin. Masalan, mana yana aytdim, mana Zuhra Soliyeva nimasi bilan ko'tarilgan? Qaysi nimasi bilan ko'tarilgan? O'zingiz bilasiz. Nima, men bilmayman, gapiraysiz. Ochiq oydin. Siz ko'rgansiz, mana ko'tarilgan. Monologini ko'rganmisiz, o'sha epizod bilan ko'tarilib ketdi. Men to'g'risi yana bir marta aytaman, men Zuhra Soliyevani kuzatmayman, lekin onam bilan bolalarim Zuhra Soliyevani hurmat qilishadi. Lekin men Zuhra Soliyevani ko'rmayman, chunki meni ko'radigan haligi nima deb tushuntirsam ekan sizga aka, men ko'ra olmayman, hali tushunmayman Zuhra Soliyevani yo'nalishini tushunmayman aka. Endi qarang, endi men sizga tushuntiraman. O'sha nimasi bilan ko'tarilgan? Boyvachcha bilan ko'tarilgan. Esida bo'lsa. Hali, ha, buni ko'rdim. Farini sindirib qo'yaman. Ha, qoshinga bitta tush ko'rdim. Qoshinga bitta tush, o'sha gapni o'sha monologni bilan ko'tarilib ketgan. Men o'shani taniganman. O'shanda men Moskva dedim. Shuni televizorda ko'rib o'tiruvdim. Men o'zbek kinolarini sog'inasiz baribir. Moskvada ko'rib o'tiruvdim ishdan keyin. Asha epizod kelib qoldi. Hali Jahongirni so'kadi Fozilxon. Nima san farqi faram sindirasan? Bunaqa. Oldi faram sindirasan. Ashni ko'rgan muammo boyvachcha. O'shan bilan, o'sha boyvachcha, o'shan bilan ko'tarilib ketgan-ku Zuhra Soliyev bo'lib ketgan. Oldi hech kim tanimas edi. Keyin o'zimga o'zim aytdimki, ichimda, "Ey, Xudoim, men mashinaqa xotin uchrab qolsa bormi?" dedim. Mana shu ichimdagi gap o'tdi-da dedimlar. "Ey, bu shunaqa xotin bo'lsa" dedim. Boshingga shunaqa xotin tushib qolsa dedim. Baloga qolasan. Shu bo'lsa kerak dedim-a, hayotda ham shunaqa bo'lsa kerak deb xayolimdan ras o'tkazdim-da. Где-то bir oydan, ikki oydan keyin tanishib ketdik. Internetda. Zuhra bilan. Internetda tanishganmiz Zuhra bilan. Men Odnoklassnikda tanishganman. Odnoklassnikda yuradimi Zuhra? O'shanda yurardi, hozir bilmayman. O'shanda 2011 esimda yo'q. 2010 yoki 2011 edi. Nima aytgandek, to'yimiz 2012-da bo'lgandi. 2012-da bo'lgan. O'shanda keyin ko'rdimda, mana hozir gap ketib qoldi. O'shan bilan odamni o'ziga bog'liq. Mana shu hozir show biznesni aytayapsiz, mana pul bilan, pul bilan, ha? Lekin odamni o'zidan bog'liq. Agar o'zida talant bo'lsa,
agar ijodkorlar nimalarga, muxlislarga mana shu narsa yetkazib bersa, bu mana shu yutuq deb o'ylayman. O'zi 10 ming dollardan ko'tarib ketadi. Pulsizdan ko'tarilib ketaveradi agar talant bo'lsa. Talant bo'lsa, boshiga chiqib nima qilsa. Agar talant bo'lmasa, million dollar sarflansa, ko'tara olmaydi. Ko'tara olmaydi, просто shu ko'radi. Yana shu deydimi, hamma biladi, xalq ham biladi, kino puli bilan chiqayotganini. Nima deganda talant ham yo'q, hech narsa yo'q. Ich nutro ishlamaydi. O'shaning uchun odamni o'zidan bog'liq. O'shanga men o'ylaymanki, hamma o'zini ishini qilgan yaxshi, masalan. Ijod qilmagan sababi o'sha Moskvaga ketib qoldim, keldim, kelgan. Bir o'shanda chaqirishdi kinoga. Masalan, Azamat Ahvarov chaqirdi. Men unda Moskva dedim. Okey dedi, rol bor sizga, yaxshi rol bor dedi. Men endi qotillar nimasiga kinosiga tushganman. Notanish qotillik ikkisiga tushganman. Bir ikkita kinosiga tushganman, ko'rgan. Endi bor. Pul berganmi? Yo'q, pul olmaganman. Qotil deb olmagansiz. Yo'q. Ya, o'tgan safarsiz, mana aldabsiz bo'lmasam. Yo'q, men u yo, 500 dollardan bitta epizodga olganman dedingiz-ku, aka. Azamat endi o'zimizni vabshe yaxshimiz inson. Yo, yaxshi bo'lsa, sizning oilangiz bor o'zingiz, aka, misol. Yaxshi bo'lsa ham baram. Endi men shu chaqirganda men so'ramaganman pul, o'yna beraman deganman. O'yna berdim ham. Kaltsirarist bo'lib qaysi nimada o'ynagansiz aka? Terrorist bo'lib, snayperda o'ynaganman. Snayperda, peshanasiga o'qdi. Snayperda o'ynaganman, Ozod Shamsniki. Ozod Shamsniki. Ozod, u meni juda yaxshi qadrdon insoni, juda yaxshi rejissyor, juda ulaganmisiz undan? Bergan. Nima ulagansiz? Kelajagi bor rejissyor mana shu Ozod Shams. O'shanda men Moskva dedim. Azamat chaqirganda uka boraman dedim, ko'rishamiz xudo xolasa dedim, nasib qilgan edim. Bir ikkita joylarga chaqirishdi rejissyorlar, borolmay qoldim to'g'risi. Sababi Moskva dedim, keyin keldim, уже kelganman, уже kelganman. Yana chaqirishdi, borolmadim. Уже rejissyorlar ham bir ikki marta chaqiradi. Keyin agar bormasangiz zvezdani beryapti deb o'yladi yoki o'zini katta olyapti deb o'yladi, kelmaydi deb chaqirmaydi уже. Aynan obunachilarimiz tarafdan juda ham ko'p savollar kelgan aka. Agar nima qilmasangiz qo'yib beraman aka. Mayli, qo'yib bering. Xafa bo'lmasangiz. Mayli, bitta ko'ruvchi. Qaysi birini berishni bilmayapman aka. Tanlang o'zingiz aka. Tanlang aka. Ha, siz nimalarda? Negativdan tanlang aka. Negativlardan deyapsiz mana. Ha, negativdan. Haqiq. Mana, o'zingiz o'qib bering aka. Haqiqiy alf nima alf? To'xtang, men o'qiyman. Mana asal. Yo'q, to'g'ri. Negativchilar endi. O'qiraymi aka? O'qiraman, menga farqi yo'q, prosta nega endi xafa bo'lish yo'qmi? Yo'q, men o'zim haqiqiy Alfons ekansan. To'g'risi ham Zuhraxon sabr bersin, u sizni aniq sevmagan deyapti. Shunga nima deysiz aka? Kim yozibdi endi buni? Erkak kishi. Mana Hayotxon Dadajonova yozyapti. Ha, endi u ayol kishida, u ham endi. Ya, xo'p, bo'pti, erkak kishidan topamiz aka. Endi u bilma, u sam bu mana shu yozayotgan insonlar, negativchilar, bu mani hayotimda bo'lmagan, masalan-da, u yashab ko'rmagan, sevganmanmi, u bilmagan. U bilmasa, negativchilar gapiraveradi. Endi odamlar har xilda, besh xil, bir xil. Mana Fazliddin degan bola yozyapti. Ahmoq erkak. Sen Zuhrani puli uchun soddaligidan foydalangansan deyapti. Ashu uchun uylangan bu ahmoq uyda sen o'lasan-da deyapti. Men bu tushunmadim uni nimasi. To'g'risi adashib yozibdi bu chat nima. O'y, birinchi yozishni o'rganib olsam. G'iybat qilmay o'llaring. Xayr. Bahodirbek deb yozyapti. G'iybat qilmay o'llaring. Biz prosta men masalan g'iybat qilinayo, bu yerda nima bo'lyapti? Bu yerda prosta ochiq-oydin aytilyaptiki, shu haqiqatan mana shunaqa bo'lgan, mana shu narsalar bo'lganini prosta ommaga o'tkazdi. Qaraydi, Zuhra mujikku deyapti. Zuhra mart ayol, men
Lekin mushrik bas to'g'rimi erkak bilan erkakka uylanmagansiz deb o'ylayman aka. Yo'q, bu mushrik bas, конечно. Tuba qildim, tuba qildim, astag'firullah. Zuhra ana bitta plusi katta, mard ayol. Men tan olaman. Mardli taraflari ko'p juda ham. Juda ham ko'ngli ochiq. Nu, bo'lmadi. Yulduzimiz to'g'ri kelmagan ekan, bo'lmadi. Qaray aka, judayam ko'p aynan odamlar yozyapti. To'g'risi dilingiz og'rimasin deb kommentariyani yopib qo'ydim men aka, kommentariyani yopib qo'ydim chunki dilingiz og'rimasin degan maqsadda. Nimaga Alfons deyshyapti? Hammasi aka, sabab aka. Men to'g'risi ashinga tushunmayapman. Siz Alfons bassiz-ku, men bilaman-ku aka, hamma yo'g'ingiz yetarli hozirgi paytda. To'g'rimi? Bilasiz. Zuhradan pulmul olganmisiz? Ajrashib turganda ham? Yo'q, pul olmayman. Shunday chiqib ketganmisiz? Chiqib ketganman. Shunday chiqib ketganman. Unda mashinam bor edi, vasetsin. Shuni kiyimni bagajga shuni tashaganman, ketganman. Ish qanaqa pul, mul yo'q olmaganman, aytibman, chiqib ketganimda mazza qilib, qayb bali svobodan chustut qilib chiqib ketganman. Bo'pti, baxtli bo'lgan. Omoningda yuravergan. Allohga omonatsan. Bir-birimiz ko'rganda, to'ylarda, masalan, premyeralarda salomatchiligimiz buzilmasin. O'sha undan keyin necha marta ko'rishdik. Efir chiqqandan keyin Zuhra Soliyeva bilan gaplashdingizmi aka? Ko'ribdimi Zuhra Soliyeva? Ko'rgan bo'lsa kerak. Nu, men hali gaplashganim yo'q. Zuhra opa bilan gaplashmadingizmi? Yo'q, gaplashmadim. O'zingiz hozirgi paytda ijodni davom ettirasizmi yo shu bilan ijod to'xtadimi aka? Shou biznesdan. Endi shou biznesga men o'z shou biznesdan ko'nglimni so'yib chiqib ketdim. Yana shu mana bilmadim, men o'zim menga shu shou biznes yo'q, nima deydi? Tvorchiskiy insonligim uchun qanaqadir yo'llar bilan kelaveradi-da mana o'zim kep qoldingiz masalan siz ham ko'rishib qoldik. Aka shunaqa intervyu bo'ldi. Mana intervyu berdim ikkovimiz masalan. Sizlarga intervyu berdim. Men o'zim ko'nglimni sug'ib chiqib ketdim. Ijod qilish niyatim bor, ijod qilaman. Xudo xolasa mana casting qilamiz. Xudo xolasa casting qilamiz. Yaxshi bitta kino tayyorlaymiz. O'zi 3 yildan beri shu narsani o'zi kallada yozib qo'ygan mo'jalda miyada uni saqlanib turib qo'ygan. U nima degan tushirganman, ssenariy qilib yozib qo'yganman. Xudo xolasa casting qilaman. Juda bomba va zo'r kino. Zuhra Soliyevani kinoga chaqirasizmi? Casting qilsiz? Rol bormi Zuhra opaga? Ha, u Zuhra Soliyevaga har doim rol bor, xudo xolasa. Endi o'tta komediya joylari bo'lsa chaqiriladi. Nima deganini bilasiz-ku, komediya qiroli. Maromiga olib boradi. Maromiga olib boradi. Masalan, endi tan olish kerak, любой inson ko'rganda komediyani hali kayfiyati ko'tariladi. Shu Zuhrani ham ko'rganda insonlar nima deydi? Kuladi. Zuhra opa bilan ajrashganingizga afsuslanasizmi aka? To'g'risi, erkakcha gapmi? Afsuslanmayman. Erkakcha gap mana tepada xudo turibdi. Afsuslanmaysiz. Afsuslanmayman, yo'q. Nimaga deganda biz baribir bizni oilamizning oxiri yo'q edi baribir. O'shanga ha oxiri yo'qni nima boshidan bilmaganmisiz? Boshida bilmaganman. Boshida men boshqa niyatlar bilan uylanganman. O'sha bir yil masalan yaxshi yashadik. Boshida yaxshi ko'rardim, haqiqatan ham yaxshi ko'rib, yoqtirardim. Sevardim boshida-yu, keyin qanaqadir sovib ketdim. Sabablari ko'p, juda ham ko'p sabablari, sovib ketgan talablari. Yaqinda aka, mayli, gapingizni bo'ldim aka, yaqinda kalta yebsiz deb eshitdim aka. Zuhra Soliyevani aynan nimalaridan, fanatlaridan hali intervyu chiqqandan keyin ofisingizga bostirib kelib, urib ketishdi deb eshitdim aka, to'g'rimi aka shu? Yo'q, mana ko'ryapsiz, hech qatim ko'karmagan, urushmagan. Ha, betga urush shart emas u aka. Yo'q, unaqa bo'lmagan. Xudo xolasa bo'lmaydi ham. Nima kaltayman men? Men masalan yomon gapirmagan bo'lsam, menga 3-4 marta intervyu berdi. Men javob qaytarmadim. Oxiri shu bitta yomon gap, oxirida shu bola gapirgan, uydagilar gapirgan, qo'shnilar
uydagilarga gapirgan uchun intervyu berdim to'g'risida. Mana hozir ham davom etyapti bu narsa. Lekin men muxlislari yoki o'sha Zuhraning tarafdorlari menga kelib hech kim masalan pretenziya qilgan ham yo'q, men kalti yeganim ham yo'q, xudo xolasi yemayman ham inshaalloh. O'sha nimada ham ko'rib qoldim. Ma'ruf Xo'jani taniysiz, zo'r tevedi, olib boradi. Yaqinda ko'rib qoldim. O'sha yerda Zuhra intervyu olganki Zuhradan. Eris kim deganda Farruh degan. Kinolarga chaqirganmisiz? Kinolarga o'ynaganmisiz? Zuhra ham ha, o'ynagan. Ali skora pomish ko'rdingmi shu? Skora pomish kerak bo'ladi-ku, kabuto ali. Yomon ali skora pomish keladigan aktyor bo'lmaganda zapasni variantga chaqirishgan degan o'sha momentiga men aytib o'tmoqchimanki, bunaqa ish qachon bo'lmagan. Mani rollarim hammasi monolog bilan bo'lgan, esda qolarli bo'lgan, proxodnoy bo'lmagan. Xudo xolasa, o'sha может bir o'sha birinchi o'ynaganim rolida может proxodnoy bo'lgandir. O'sha nimada? Skori pomishdami? Yo'q, o'sha. Qaysi kinoda esimda Umid Iskandar bilan tushdim. O'shanda grand rol edi u. Qaysi kinodir ham men telib emasdi, lekin o'sha tan olaman, o'sha bitta o'sha proxodnoy bo'lgan. O'shanda unaqa kinoga borganman, o'sha yerda aytganman rejissyorga. Mani boshqa bunaqa nimaga chaqirmalari. Ha, bo'lganmi shunaqa predlozheniya? Yo'q, zamenaga chaqirgani. Zamen emas, proxodnoy degani bu masalan degani. Как массовка. Любой актёр массовкадан чыгады. Массовкадан чыгады. Сизде тап бир устан главный рольге алып топ болмайды ки киноге. Тоғрымы? Любой актёр массовкада, мен массовкада участвовать кылганмын. Ошон үчүн бул күлгүлүү нерсе эмес, лекин койганы мен Бахром Якубовтун киносуна түшкөнмүн, Рустам Сайдиевтин киносуна түшкөнмүн. Азат Шамс, Шокет Камилов, Бахром Якубовту kinosida qochqinda tushganman. Rahmatli, Xudo rahmat qilsin ustozni. Juda ham men o'zim mana shu niyat qilardim. O'sha Fotima Zuhrani olgan insonni. O'shani ko'rganimda shu rejissyorda bir tushsam deganda niyat ketib qolgan ekanman. O'shanda Alisher Usmonovning partnyori bo'lganman. Qochqinda ko'rgan bo'lsiz, o'shanda o'ynaganman. Bahro Yoqubov hammasini bitta dublda chiqarib berganman. Bahrom Yoqubov, "Maladies, maladies" degan. O'zi o'shanda xursand bo'lib, "Ustoz, sizning kinolaringizga o'zi men yoshligimda qiziqardim" deb nima qilgan. Atak o'sha men o'zim rolga chaqirsa ham, uje reski qanaqa kiyim kerak, qanaqa kiyim, qana rolga ssenariyda o'qiysiz, o'zingiz joyingizda o'qiysiz, uje mana tush paydo bo'ladi. Qanaqa kiyim, qanaqa prichoska, qanaqa nastroy bilan borasiz. Menga faqat shu ijobiy rollar berishgan. Endi shu ustoz Rustam Sagdiyev chaqirdida merosxo'rda tushganman. Chaqirdi. Uka ham senga dedi, faqat salbiy rollar berishar ekan. Men ko'rdim kinolaringni dedi. Men senga ijobiy rol beraman dedi. Men mayli rahmat dedim. Shunchalik dedim. O'sha Mo'min o'rtog'im bilan borganmiz. Hozir shu Mo'minjon o'rtog'im u ham ijod qilyapti. Siz ham tanisiz kerak u insonni. Tanisiz ham. O'zimiz shu vodiyli bola. Hozir Toshkentda ijod qilyapti. Xudo xolasa birga ijod qilamiz u bola bilan, o'rtog'im bilan. Yaxshi ketishim. Shu bolaga ham omad tilab qolaman. Aynan bizi intervyumiz shulardan iborat edi bugun. Aynan kalta edimi haqiqatdan? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Unaqa bo'lmagan. Mana ko'rib turibsizlar, xudo xolasa unaqa ham bo'lmaydi. 9 kun bo'ldi bugun. 8 kunmi intervyuga? O'sha intervyuga 8 kun 9 kun bo'ldi. 8 kun 9 kun bo'ldi. Shu mana shu gaplardan iborat edi. Lekin men nima deydi, voспользоваться momentum aytmoqchiman, xudo xolasa mana casting qilamiz. O'zimizni Shuhrat Esonov ham xudo xolasa yonimda bo'ladi. Billa xudo xolasa shu ijodni yurgizmoqchimiz. Xudo xolasa casting qilamiz, chaqiramiz, nomerlarni tashab qo'yamiz. Yaxshi bir kinoga xudo xolasa qadam bosib
boshlaymiz. Xudo xolasa aka, xudo xolasa ayol qizlarda, bolalarda, xudo xolasa kim mahoratli bo'lsa, mana shu yerda kasting qilamiz, xudo xolasa. Rasmlaringizni olib kelasizlar, rasmni orqasiga telefon nomerlaringizni yozib kelasizlar, xudo xolasa mana shu yerda kasting qilamiz. Biz endi shu 10 kun xudo xolasa inshaalloh 10 kunlarda boshlaymiz, xudo xolasa. Mana shu intervyudan foydalanib aytmoqchimanki, bizda hech qanaqa hali g'arazli yo'q. Просто shu shunaqa bo'ldiki, shu intervyuda javob qildim. Endi bilmadim, ko'rdimmi buni, ko'rmadim o'zi qura. Endi men aytmoqchimanki, hamma o'zini hayotini da yuraversin. Hamma o'zini yo'lda yuraversin demoqchisiz, to'g'rimi? Hamma o'zini hayotida, yo'lida yursa hammasi chiroyli bo'ladi. Xudo xolasa, yana biz yana tez kunlarda shu muxlislaringiz bilan huzurimizda ko'rishamiz, xudo xolasa. Hammaga omad tilaymiz. Oilalaring tinch bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Sizni ham ishlaringizga omad uka. Rahmat aka. Sizni ham mana shu qilayotgan xayrli ishlaringiz, masalan, ko'rdim-da, siz ham ko'rib turibman, odamlarga yordam beryapsiz. Sizga Alloh yordam bersin. Rahmat aka. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.